Serzarda zamonlar o'tdilar qator. O'tdilar yillaru oylar rang-barang. Moziydan bugunga yetmasdi ovoz. Bo'lmaganda xalqim sening xotirang. Sen o'zing naqsh etding hayot qissasin. Sen o'zing so'ng uni aylading bayon. Olis bobolarning bosgan har izin o'zing avlodlarga etding namoyon. Dilda xotirani iymondek saqlang. Dilda bo'lsin ota-onaning yodi. Chechakday ko'karsin qalblar bog'ida olis ajdodlarning so'ngan hayoti. Endi albatta aziz yoshlarimizni shuni aytmoqchimanki, biz o'tmishimizni albatta bilishimiz kerak, qadrlashimiz kerak. Bu ozod, obod yurtda yashash o'zi bo'lmagan, bu kunga yetib kelishimiz albatta biz buni eslab qahramonlarimizni qadrlashimizni bilishimiz kerak albatta. Ammo bugun uyushtirayotgan tadbir ham shunga bag'ishlangan bo'ladi. Hammani taklif etaman. Unutmang, yashamay yigit yoshini, bo'sa mazasini bilolmay hatto necha erlar yerga qo'ydi boshini, jonini yurtiga qilgancha fido. Ularning yodini e'zozlab yashang. Safda yurganlarni qadrlang mudom. Xotira maydonin lavhalarida bitilsin har bitta unutilgan nom. Motam saro ona qoshiga boring. Yashirmay ko'zlardan oqqan yoshingiz. Shahidlar yodini eslab bir lahza oyog'i ostiga qo'ying boshingiz. Zamonlar o'tacak, quyun singari. Necha yulduz so'nib tamom yetacak. Sening yoding borki, yorug' kunlarga bizning ko'zlar ila boqar kelajak. Ishonaman, o'sha olis ertada fasli novbahorning ma'sum pallasi xotira bog'iga kelib bosh egar olis kelajakning erka bolasi. Xotira bor ekan, tirikdir millat, tirikdir iftixor, tirikdir g'urur. Xotira elni xalq etguvchi qudrat, xotira ertani yoritguvchi nur.